Сюда приехали наши вкусняшки. Вот такие штуки. Угадайте, что будем сегодня мы собирать. Сегодня у нас вот по плану дня Sardorbey, qalay? Nima bugun yig'amiz? Aytchi bitta. Bugun katilni yig'amiz. Nasibsa, Xudo xohlasa. Bosh katil kanalizatsiyonni. Ha, mana bosh котёл keldi-ku. Кондиционный котёл bo'sh. Mana buni ham boshga bosh mosda. Shundaymi? Mana mahsulotimiz keldi. Boshlandikmi? Bo'ldi, endi fumlenta ishlatmaysanmi? Ishlatmayapmiz. Bo'ldi, fumlenta, kley. Совсем kechdik. To'g'ri aytdimmi? To'g'ri. Shunaqa. Tavsiya beramiz hammaga.